doimiy magnitning atrofidagi magnit maydonni avvalgi darsda tasvirlagan edik uni tajriba yo'li bilan aslida qanday topiladi doimiy magnitning atrofidagi ba'zi nuqtalarga kompasni joylashtiramiz kompasni bilasiz u magnit strelkachadan iborat ya'ni kichik magnit yaproqcha hisoblanadi va u har doim janubiy magnit qutbi tarafni ko'rsatadi misol uchun mana bu yerga kompas joylashtiraman mana bunday qilib mana bu yerga joylashtiraman kompasni avvaldan aniqlagan nuqtalarimga mana bu yerga va mana bu yerga kompasni joylashtirib ko'raman deylik biz shunday tajriba o'tkazyapmiz endi kompsni joylashtirganimizda mana bu nuqtaga kompsning strelkasi ya'ni kompesning ko'rsatish yo'nalishi mana bu tarafga bo'ldi ya'ni bu hozir kompsning shimoliy qutbi hisoblanadi va u magnit maydonning janubiy qutbi tomon yo'nalgan bo'ladi mana bu nuqtaga kompasni joylashtirganimizda kompsning ko'rsatish yo'nalishi mana bu tarafga bo'ldi ya'ni biz hozir bitta bitta tajriba o'tkazib chiqyapmiz mana bu yerga kompasni joylashtirganimizda deylik kompasning ko'rsatish yo'nalishi mana bu tarafga bo'ldi bu tarafga joylashtirganimizda ya'ni mana bu nuqtaga joylashtirganimizda kompasning ko'rsatishi mana bu tarafga bo'ldi aslida bunday kichik kompaschalardan bir nechtasini ko'pginasini shu doimiy magnitning atrofiga joylashtirib chiqish natijasida ularning ko'rsatish yo'nalishlarini bir chiziqqa jamlasak taxminan mana bunday ko'rinishdagi magnit maydon hosil bo'ladi ya'ni bu chiziqlar aslida berk chiziqlar hisoblanadi berk magnit maydon chiziqlari u nima degani mana bu yerga kelganida magnit maydon chiziqlari xuddi elektr zaryadlarining maydoni singari tugab qolmaydi balki avval aytib o'tganimizdek mana bu magnitning ichidan o'tib ketadi shu chiziqlar mana shunday tasavvur qilish kerak bo'ladi va avvalgi darsimizda ham aytib o'tdik buni agar magnitni ikkiga bo'lib tashlasak u yana kichik ikki bo'lak magnitga aylanib qoladi mana magnitning ichidan o'tayotgan magnit maydon kuch chiziqlari mana mana shunday yo'nalishda endi magnit maydondan tashqariga yo'nalgan mana tashqariga chiqyapti bu chiziqlar demak mana bu qismi hozir doimiy magnitimizning shimoliy qutbi hisoblanadi n harfi bilan belgiladim nors so'zidan olingan belgilanishiga ko'ra mana shunday magnit maydon kuch chiziqlari magnitning qaysi qutbiga kiradi janubiy qutbiga shuning uchun mana bunday katta s bilan belgilab qo'ydim doimiy magnitimizning janubiy qutbi mana bu ekan demak bu inglizcha saus so'zining bosh harfi hisoblanadi shunda agar tajribani davom ettirib biz kompaslarimizni mana bu yerga joylashtirsak yoki mana bu yerga joylashtirishimiz mumkin mana bu nuqtaga va hokazo kompaslarning ko'rsatishi magnit maydon induksiyasining ya'ni mana bu chiziqlar magnit maydon induksiya kuch chiziqlari ham deyiladi ana o'shalarning yo'nalishiga mos tushadi va shular orqali ya'ni kompaslarning ko'rsatishi orqali biz mana shu doimiy magnitning atrofida hosil bo'ladigan magnit maydonining shaklini vizual tarzda ko'rsatib berishimiz mumkin endi zaryadlangan zarrachaga ta'sir qiladigan magnit maydon kuchi qanday hisoblanadi uning uchun bizga kerak bo'ladigan fizik kattaliklardan biri bu mana bunday katta b harfi bilan belgilanadigan magnet maidon inducția sa induksiyasi ya'ni magnit maydonning qay darajada kuchli kuchsizligini qay darajada magnit maydon oqimining zich yoki siyrak ekanligini bildiradigan asosiy tushuncha magnit maydon induksiyasi va mana shu magnit maydon induksiyasini bilgan holda biz zaryadlangan zarrachaga magnit maydon tomonidan ta'sir qiladigan kuchning formulasini va qiymatini yozishni o'rganamiz magnit maydon tomonidan harakatlanayotgan zaryadlangan zarrachaga ta'sir qiladigan kuch f bu qanday ifoda bilan yoziladi qu ko'paytirilgan mana bu qavsning ichida endi ajoyib bir yozuv keladi matematik jihatdan ya'ni matematikani yaxshi biladiganlar yoki ya matematikadan xabari borlar mana shu yozuvning juda ham bir ajoyibligiga tan berishadi ya'ni qanday u tezlik vektori hamda magnit maydon induksiyalarining vektor ko'paytmasiga teng vektor ko'paytma nima degani qanday tushunish kerak birinchi sodda tushuncha agar zaryadlangan zarrachaning tezlik yo'nalishi magnit maydon induksiyasi ya'ni mana bu magnit maydon induksiya chiziqlari shular bilan parallel bo'lib qolsa bir tarafga qarab qolsa oralaridagi burchak nolga teng bo'lsa hech qanday kuch ta'sir qilmaydi va aksincha zaryadlangan zarrachaning tezlik vektori bilan magnit maydon induksiya vektori perpendikular joylashib qolsa ya'ni o'zaro tik bo'lsa ta'sir qiladigan kuch maksimum bo'ladi ya'ni eng katta qiymatga erishadi bu yerda mana bu quv skalyar kattalik bo'lgani uchun shunchaki bir koeffitsient sifatida ko'paytirilgan son sifatida qabul qilamiz endi ikkita mana bu fizik kattaligimiz bular vektor kattalik agar ularning ko'paytmasi noldan farqli bo'lsa mana bu zaryadlangan zarrachaga ta'sir qiladigan kuch ham tezlikka ham magnit maydon induksiyasiga perpendikular joylashgan bo'ladi ya'ni f ham v bilan ham b bilan ya'ni magnit maydon induksiyasi bilan perpendikular yo'nalishga ega bo'lib qoladi endi ikkita vektor kattalikning vektor ko'paytmasi ya'ni mana bunday belgi orqali ifodalangan vektor ko'paytmasi qanday bo'ladi ya'ni qanday yoyiladi bu ifoda f teng ya'ni kuch bu mana bu quvning ko'paytmasiga teng Quv ko'paytirilgan mana bu vektor ko'paytma esa quyidagicha yoziladi tezlikning moduli son qiymati magnit maydon induksiyasining son qiymati moduli chunki magnit maydon induksiyasining o'zi vektor kattalik va ko'paytirilgan sinus alfa bu yerda alfa nima bu yerdagi alfa tezlik hamda magnit maydon induksiyalari orasidagi burchak hisoblanadi avval ham aytib o'tdik agar v bilan b bir biriga perpendikular bo'lsa hozir shu holatda ya'ni mana bunday v bilan tezlik vektori bilan magnit maydon induksiyasi bir biriga tik ya'ni perpendikulyar bo'lsa unda mana bu burchak ya'ni v hamda b orasidagi burchak 90 gradusga teng bo'lib ta'sir qiladigan kuch ya'ni magnit maydon tomonidan zaryadlangan zarrachaga harakatlanayotgan zaryadlangan zarrachaga ta'sir qiladigan kuchning moduli eng katta qiymatga erishadi maksimum bo'ladi va aksincha agar tezlik vektori hamda magnit maydon induksiyasi bir biriga parallel bo'lsa unda ularning orasidagi burchak 0 gradusga teng bo'ladi 180 yuz bo'lishi ham mumkin uni yozmadim hozir parallel bo'lgan holat umumiy holatda bunda ta'sir qiladigan kuch minimum ya'ni 0 ga teng bo'ladi sababi sinus 90 gradusda eng katta qiymatga erishadi 1 ga teng sinus 0 gradusda esa 0 ga teng bo'ladi endi magnit maydon induksiyasining o'lchov birligi qanday b ning o'lchov birligini topish uchun biz f Q hamda v larning o'lchov birliklarini bilishimiz kerak sinus alfa bu birliksiz ko'paytuvchi bo'lgani uchun sinus alfani hisobga olmasdan turamiz f Q, v hamda b larning o'lchov birliklarini yozib chiqamiz f bu neuton kuch teng Q bu zaryad kulon ko'paytirilgan v bu tezlik metr taqsim sekund va biz hozir o'lchov birligini -like topayotgan yoki qidirayotgan mana bu b magnit maydon induksiyasi bundan tenglikning chap tarafiga s ni ya'ni sekundni metrni hamda kulonni olib o'tsak b ning o'lchov birligi quyidagi ko'rinishda bo'ladi ya'ni magnit maydon induksiyasining o'lchov birligi neyuton ko'paytirilgan sekund taqsim kulon ko'paytirilgan metrga teng bo'ladi yoki mana shu bir neuton bir sekund bir kulon va bir metrlarning mana shu ko'rinishda yozilishi bir tesla deb ham nomlanadi bir tesla buyuk fizik olim nikola teslaning nomiga qo'yilgan o'lchov birlik va bu bir mana bunday katta t orqali ham yoziladi bir tesla deb o'qiladi magnit maydon induksiyasining son qiymati ekan bu